Hech qayerda yo'naq desa ham bo'ladi. Chunki ko'chada 26 mingdan sotilayotgan Leapmotor C10 mashinasini siz Brokers kanalidan 24900 dollarga xarid qila olishingiz mumkin. Endi akalar Leapmotor haqida ozgina ma'lumotlarni bila olamiz. Aziga keling. Bularni endi tushuntiring aka, bular mashinalar qanaqa bu? Sionlarimiz aka, ikki xil varianti bor. Elektr va gibrid. Komfort va smart komplektatsiya bo'ladi. Elektrimizni zapas xodi 530 km, gibridimizni zapas xodi 1176 bo'ladi aka. Ancha ko'p yorkan-da aka bular. Xo'p, aka bular qanaqa rangi bo'ladi o'zi? Hozirda nalichiyamizda Sionlarning to'rt xil rangi bor. Oq, qora, narda grey va mokra asfalt ranglari. Salonlardachi? Salon rangi aka apelsin va baqlajon rangimiz bor aka. Endi akalar, men sizlarga lokatsiyani bitta tushuntirib ketaman. Alayskiy bozori shundoq stenkasida Leapmotor ofitsialniy salon ochilgan. Bemalol, bexijolat kelaverasizlar. O'zimiz akalarning do'koni. Shundoq kirib, libboy bitta mashinalarni tanlaylar, zo'r narxda qilib berishadi. Agar mashinalarimiz kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastki nomerga telefon qilib, to'liqroq ma'lumot topib turib, kelib haydab ko'rib, baraka qolib ketishingiz bo'ladi. Rahmat kattakon, joningiz sog' bo'lsin. Telegram kanalimizga o'tib olish esdan chiqmasin.